Hazır men mümkün bo'lsa, demak, ikki og'iz dini idora vakilini eshitmoqchimiz, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselam ala ashrafil anbiya'i mursalin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xohlasalaringiz kesib tashlaysizlar. Ochig'i men kelganimdan afsuslanyapman. Shuncha vaqtim zoya ketdi. Qiz bola, o'g'il bola deydigan joyim yo'q. Qisqa gapiraman, chunki shoshayapman. Payg'ambar alayhisalomning yoniga Jabroil alayhisalom keldilar-da, uchta narsani aytdilar. Ey Muhammad, xohlagan ishingizni qiling. Agar xantalni urug'icha bo'lsa, yoki toshni ichida bo'lsa ham, yaxshi bo'lsa mukofotini, yomon bo'lsa jazosini olasiz. Ikkinchisi, xohlagan insoningizni yaxshi ko'ring. Balki baribir bir kun ajralasiz. Xohlaganingizcha yashang, xohlaganday. Fahshga botib yashaysanmi, zinoni targ'ib qilib yashaysanmi, avratingni ko'rsatib yashaysanmi, baribir bir kun o'lasan va Alloh taoloning oldiga borasan. Musulmonmi, musulmon emasmi, tan oladimi, olmaydimi, bu meni gapim emas. Bu payg'ambar alayhisalom aytgan gap bu. O'zini musulmonman degan inson tilini tiyib, haddini bilib hayosini joyiga qo'yib o'tirish kerak. Endi TikTokga, men ijtimoiy tarmoqlarda borman. Telegramda, Instagramda, Facebookda borman. Afsuski, biz katta-katta ulamolarni, eng O'zbekistonning faxri bo'lgan yurtboshimiz Shavkat Miromonovich faxrlanib gapirgan Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahimahullohning ruhiy tarbiyaga oid kanalidagi odamlarning soni bitta ahmoq, axloqi yo'q, betarbiyani kanaldagi odamlarning sonini 100 dan biriga kelmayapti. Biz qanday millat bo'lib qayerga keldik? Ovozim baland chiqayotgan bo'lsa, xafa bo'layotgan bo'lsangiz, meni haqorat qiling, lekin islomning, millatning, bu yurtning qadrini yerga urmang. Hech kimning haqqi yo'q. Bir kun menga bittasi kelib aytayapti. Qoraka deydi, ha. Hamma deydi, menga ijtimoiy tarmoqlarda o'sha jumaga chiqib yurar ekan. Menga deydi, har xil gaplar gapiryapti. U meni shanimga og'ir botadigan gaplar gapiryapti. Meni haqorat qilyapti. Az siz islomda bir insonning moli ham, joni ham, shani ham harom qilingan deb aytgan, aytyapsiz-ku. Ha, shunaqa deganman. Ha, nimaga meni haqorat qilyapti? A sen nima ish qilding dedim. Lekin telefonini ochib falonchini deb qidirsangiz topasiz dedi. Aytdim, topayotmang, ke, o'zing bir ko'rsat. Ko'rsata olmayman. Qarang, ko'rsata olmaydi menga. Uyalaman dedi. Keyin qidirib o'zim bolalarga aytib TikTokda yo'qman. TikTokdan, Instagramdan qarasam, faqat boshdan oxiri so'kinish, fahsh, odamlarni ustidan kulish. Alloh taolo Qur'oni Karimda astavuzu billah vaylulli kulli humazatil lumazah degan. Vayl bo'lsin, jahannam bo'lsin insonlarning ustidan kulgan va mazah qilganlardan degan. Mazah qilib pul topayotgan bo'lsang, tavba qil. Astag'firulloh de. Uyinga borib yig'lab Xudodan kechirim so'ra dedim. Nimaga? Sen odamlarning ustidan kulib, agar pul topib qo'ygan bo'lsang, harom yegansan, uylangan bo'lsang, bolalaring ham harom yediryapsan. Biz nima degani bu? Shu yerda kim menga ayta oladi, men o'lmayman deb? O'lgan kuning seni qiyomating. Ustozimiz aytgan. Har bir insonni o'lgan kuni qiyomati keladi. Bu nima? Bu qanaqa holat bu? Biz qo'ri masjidda iymon e'tiqodlilarga amr ma'ruf qilayotgan ekanmiz. Ha, tashqari dabdala. Meni shaxsiy ishim deyapti. Voy birodarlar. Jamiyatda shaxsiy ish degan narsa bo'lmaydi. Shaxsiy ish uyingizning ichida bo'ladi. Siz ommaviy axborot vositalari orqali ommaga chiqdingizmi? Siz ommaga tegishlisiz. Men bundan bir hafta avval 17 yosh qizni janozasini o'qib keldik. 17 yosh qiz. Otasi yig'lab o'tiribdi. Men o'ylabman, qizi o'lganiga endi yig'layapti desam, u qizini bir oy avval oqqigan ekan. Nimaga? Ijtimoiy tarmoqlarda bolalar bilan dachada o'ynaganini, cho'milganini qo'ygan. Oqqigan ekan bir oy avval. Qora ekan, oq qiluvdim bir oy avval. Nima bo'ladi endi buni taqdiri deyapti. Yo'q.
Endi bu gapimni qabul qilmaydiganlar, eshitmaydiganlar ham bor. Nimaga? Buni ham islomda Alloh taolo Qur'oni Karimda biz ularni qalblariga, quloqlariga va ko'zlariga muhr bosib qo'yganmiz. Nimaga? Haqiqatni qabul qilmaydi, ustozlar gapirsa eshitmaydi, o'zimda haqman deb o'ylaydi. Voy birodarlar, sizlar aka singillarim, sizlar musulmonlikni bo'ynlaringa olsalaring, sizlarni shonlaring, obro'laring, mollaring, jonlaring biz uchun omonat. İltimos, u narsani o'zlaring yerga urmanglar. Sizlar qilayotgan ish noto'g'ri, noto'g'ri ekanligini o'zlaring ham bilasizlar. Bilib turib qilasizlar. Nimaga bunday qilyapsizlar? TikTok, Instagram hamma biladiki uni nima maqsadda ishlab chiqarilganligini. Men tarixni o'qib chiqqanman TikTok bilan Instagramni. Yaqinda bir bola, 16 yosh bola NASA'ga ishga kiryapti. 16 yosh bola. O'zbekistonda bormi shunaqa bola? Bir narsa desangiz, g'arbdan o'rganyapmiz deydi. Yoshlar, Amir Temur necha yosh bo'lgan? Qur'onni yod olganda 9 yosh bo'lgan. Imom Buxoriy 6 yosh bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Bobur 12 yosh bo'lgan. Qodiriy roman yozishni boshlaganda 20 yosh bo'lgan. Abdullah Qahhorning romani 20 yoshida, 18 yoshida yozilgan. Men shu o'rinda bitta narsa aytmoqchiman. Ba'zilar chiqib, baxt insonning qo'lida, qo'lingizda emas. Baxtning egasi Alloh. Alloh rozi qiling, baxtingizni beradi. Gapimni xulosa qilaman, mendan xafa bo'lmanglar. Lekin bu ko'rib turib shunaqa bir arablarda maqol bor, ridol masiya aynul masiya. Masiyatga rozilik masiyatni qilish bilan bir xildir. Bir inson fahsh ish qilayotgan bo'lsa, siz jim qarab turgan bo'lsangiz, shu bilan bir xil ish qilyapsiz. Yo qo'lingiz bilan, yo tilingiz bilan qaytaring degan. Shuning uchun aytayapman, bizning zimmamizdagi narsa yaxshi narsalar ham ko'p. Boya yuqorida bir do'stimiz aytdi, mana osmondagi bolalar. Egasi Timur Atxamov Toshkent Islom institutini bitirgan bola. Olim yigit o'zi. Ijtimoiy tarmoqlarni, IT'ni insonlar uchun, yurtimiz uchun manfaatli qilishga ishlatdi shu bola. Uning uchun nima kerak ekan? Uning uchun insonning maneri bor-ku. Chiqib olib aytadi, "Manerim toza bo'l." Yo'q, manering toza bo'lsa, seni manering ham toza bo'ladi. Usting boshqacha bo'ladi. Qilayotgan ishlaring ham boshqacha bo'ladi. Inson har bir farzand fitratda tug'ilgan. Sof iymonda tug'ilgan. Ota-onasi uni yo axloqli yo axloqsiz qiladi. Yo unday qiladi yo bunday qiladi. Sizni qilayotgan ishingiz orqali ota-onangiz ham jabr ko'radi va bitta ogohlantirishni aytib qo'yay. Agar bir inson bir insonni yaxshilikka dalolat qilsa, a? Boya ham gaplashdik. Yaxshilikka dalolat qilsa-da vafot etsa, shu orqasida qilgan yaxshiligi, masalan, nechta inson, hozir masalan Burxon aka odamlarni bir yaxshilikka da'vat qilib qo'ysa, shu odamlar bilan barobar savobga ega bo'ladi. Ulamolar shu hadisni sharhida aytadi. Agar bir inson bir insonni yomonlik qilishiga da'vat qilib qo'ysa, Alloh asrasin. Shu siz o'lsangiz ham orqangizdan gunoh yozilib turadi. Eslaringdan chiqarmanglar, har bir daqiqalaring uchun TikTok, Instagram, YouTube xohlagan tarmoqdagidek har bir sekundlaring uchun, har bir qilgan ishlaring uchun albatta javob berasizlar. Bu dunyo sinov dunyo. Har bir salomning aligi bor. U alikni Alloh taolo qiyomatda oladi. Eslaringdan chiqarmanglar. Men yaxshilik qilib yuribman. Men shunchaki qilgan ishing uchun ham javob berasan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, kim Allohga va oxiratga iymon keltirgan bo'lsa, yo yaxshi gap gapirsin. Yo jim o'tirsin, yo yaxshi ish qilsin, yo jim o'tirsin dedi. Men sizlarni yomon ko'rishdan, men birortalaringni tanimayman. Ishoninglar, lekin men ishonaman. Ishoninglar sizlar ham, sizlar Alloh taologa bir qadam bossalaring, Alloh taolo sizlarga 10 qadam bosadi. Sizlar yurib borsalaring, Alloh taolo yugurib keladi. Sizlar yugurib borsalaring, atroflaringni o'rab, bu mana bu dunyoviy lazzat bor-ku, bu o'tkinchi, bu tugaydi. Ruhlaring kasal-ku, TikTokerlar, xafa bo'lmanglar. Hurmatli vaynchilar, hammasi emas, o'sha fahshni, mashhur savol. Mashhur bo'ldingiz, keyinchi 1 milliard podpischiging bor, keyinchi. Nima qilyapsan? Shuning uchun men o'ylayman, inshaalloh, yaqin fursatda bizni gapimizni do'stona qabul qilib, bu gapni men efir uchun Domla shuri kelib qopti, gapirish kerak ekan debmas. Sizlarga jonim musulmon, musulmonga birodardir. Agar musulmon bir tanaga o'xshaydi. Agar tananing oyog'i og'risa, bosh ham bedor bo'ladi. Biz bir tanamiz, bir tananing a'zolarimiz. Agar Allohga va Rasuliga iymon keltirgan bo'lsalaring,
bugundan hozirdanoq tavba qilinglar, fahsh ishni to'xtatinglar qilishni. Gap aytishmanglar. Talashmanglar. Siz haq bo'lsangiz, Alloh taolo sizni o'zi yorqin qilib chiqarib qo'yadi. Eng yaxshi yo'lni o'rgataman. Hamma uxlaganda turing. O'sha telefonda ochingda bir marta shunday Yasin yoki Baqara deb yozing, chiqadi. Qo'yingda, eshitingda o'tiring. Agar zarracha iymoningiz bo'lsa, inshaalloh Alloh taoloning o'zi o'sha Baqara, Yasin, Qur'on eshitishingiz bilan Qur'on qalbingizga shifo bo'ladi. Yig'laysiz, qilgan ishlaringiz ko'zingizga juda ham xunuk ko'rinadi. Aybga buyurmanglar. Hammalaringga Alloh taolodan rushdi hidoyat, tavfiq, baxt, saodat tilayman. Menga ruxsat berasizlar, shoshib turgan joyim. Rahmat katta. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat.